Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Buxoro viloyatida bundan 2 oy avval foydalanishga topshirilgan ko'prik qulab tushdi. 50 yilga mo'ljallangan ko'prigimiz 2 oyga ham bormay qulab tushganiga kim yoki nima sabab bo'lishi mumkin mazmunidagi xabar tarqaldi. Xabar qanchalik asosli va bugun ko'prikni qayta tiklash ishlari boshlanganmi? Ijodiy guruhimiz bilan manzilda bo'lib, hozirgi holat bilan tanishib qaytdik. Buxoro viloyatidan o'tuvchi A380 avtomobil yo'lining 16-kilometrida mana bu ko'prik o'tgan yil qurilishi boshlangan edi va yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda foydalanishga topshirilganidan 2 oy o'tib ko'prik quladi mazmunidagi xabarlar tarqaldi va xabarda keltirilishicha zudlik bilan ushbu ko'prikda ta'mirlash ishlari boshlangan. Biz hozir manzildamiz, ko'rib turganingizdek, ko'prikda ta'mirlash ishlari deyarli yakunlangan. A380B Buxoro xalqa yo'li avtomobil yo'lining 14 va 16 kilometr qismidagi ko'priklarni qayta qurish 2022 yil sentyabr oyida boshlangan. Ko'prik qurilishini Buxoro yo'llaridan muntazam foydalanish unitar korxonasi amalga oshirgan. O'tgan davr mobaynida pudratchi tomonidan 5 milliard so'mlik ta'mirlash ishlari amalga oshirilgan. Ijtimoiy tarmoqlardagi xabarda keltirilishicha, ko'prikka qo'yilgan temir beton plitalarining sifatsizligi uning qulashiga sabab bo'lgan. Korxona mas'uli esa holat yuzasidan bizga quyidagicha izoh berdi. Oldu metrelik plitalar koyulgen jirikada 3 yıldan bir işe çıkılmadan sebeple elektron davet faydaları orkalı Buxoro agromaş servisi için karit kılınan. Köprünün kuruş yarayında teknoloji yarayları tözü kuru yakılınan handarlı yukadan çekleriniz asla emin bölmeyen. Yani 27. gün iyon günü köprükte overvazı taraf transponsorlarını meyordan ortak yüklengen yüklen hareket nakliyosunda köprünün oldu metrelik plitası sinis horatları yüzlergen. Hozirda ko'prikda ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Bugungi kunda mazkur holatni o'rganib chiqish maqsadida texnika fanlari nomzodi professor Toshpo'lat Qalandarov boshchiligidagi ishchi guruhi tuzilgan bo'lib, o'rganish ishlari davom etmoqda. O'rganish ishlari yakunlangandan so'ng qo'shimcha ma'lumotlar taqdim etiladi, deyiladi rasmiy xabarda.